Алло? Алло? Ситор, сенмісан? А, менмін. Рақамені зорға есіладым. А, менмін, дұрдан сенмісан? А, менмін. Бүгін қожайынымлар менге телефон сауға қалдылар. О, зор ку. Бітті сені рақамен есімді. Телефон қылайды дегендім. Яқшы қыпсан, ортақ. Яқшымысан, яқшы үріпсан ма? Өзің яқшымысан, боларың яқшы ма? Ха, яқшы. Кәтті болып қалгендір, а? Ха, кәтті болып қалышты. Шо десіз, білесіз. Кейінгі қафтеге дадамы тұғылген күллер. Да қолесі. Әкі өкелер пүл үйіғіп, ұбынар саламыз ма дегендім? Кім әл? Ишларым юрушмайапты ку, билепсан ку. Озыр аса бойнымгача қарзге боткен мен. Шу сафар койып тұра қоген шу ішші. Шу, дугана жон, инстаграм, телеграм, очмадым халы. Чүнкі яңгі телефонда. Диярли, хеч нәрсе йоқ. Онда тезір ағач ол күтіп отырасам ма? Хозыр хама яңгілікні инстаграмдан көрамызу? Йоғи. Ааа? Бамаса шына қыламан. Ха, шына қақыл. Лекен, Умит акамы жақалар чықса чы? Йо, қой, тінчкені очма гәнім яқшы. Ой, неге енді жақалары чықаркен? Хазыр бұл заман талабы. Онда яшыр. Үйді өзен қолгенінде үлар йоғлығы дешілетесін. Хамма дұғаналар бір-бірімізді шыртты көріп гәплешамыз ку? Группалары бар ма ортауларымызды? Ха, албатты. Қанақы болар кені? Ойчы ойын ойла гүнчі тәвәккәлчі ішіні бітірады. Ойла бұтырма, тез-тез оч. Онда очсам сені қынақ топаман. Ой, сен оч, сен ұзым топ боламан. Мазза қылып геплешамыз, расымлар, видеолар жонатамыз. Оч, кейін сенге айтаман. Хоп, онда майлы. Омит әкемден рұқсат сорасам яқшы болардыды. Ой, намын чәлелі ясан. Шынем сорайсам мы? Бұпты, хеш нәрсен ойлама. Оқат қылеткендім, еңі кепешеміз. Хоп, бопты, ұқтият болген. Хоп. Хоп, майлы. Инстаграм юкләсам. Мәне қосыр. Кем? Мен. Ассалам алейкум, Замира, пе яхшы мысыз? Ва алейкум ассалам. Рахмат, озиз қалейсіз? Яхшы, Худога шүкір, яхшы. Шүнче қарзіз боп тұрып, яхшы ман дейшізге қарай. Үчінчі марта сұрап келеп ман. Лавз бар ма сізді? Оген пүлләрізі қачан қайтарасыз менге? Халеге, қайтараман Умит әкемден сорашке біраз ұялдым. Албатты қайтараман. Ахыр, алдап кетмеймен о? Олардан қыжалат болдым сорагені Умит әкем үшілері үнчәлі яқшымаз. Мен сізге ойымлы дамы берамен. Озгені сабыр қып тұрын. Неге сабыр қылар кем мен? Икке айдан бері шына қыды япсіз. Нема менге пүл керекмес ма? Мен сізге ұпылларыны иқсан қылгенім йоқ? Замир апа, неге оны қадейсіз? Хазыр останан пүліміз йоғыды. Қарайынге, пүліз йоқ. Лекен телефон ласыз, а? Шына қамы? Бұны ма дегеніз? Ха? Телефон дейсіз ма? Ха? Әріз, Умиджан, телефон соға қылгенді білмейді де бөлі әпсіз мі? Шыны орныге қарз пүлізі берсіз боларды. Әгер беріш қоқламасыз, Умиджандан барып өзім сорайман. Йо-йо-йо, апы, Умит әкемден сорамын үлтімаз. Ұзақ 2 күн, 2 күн вақт берін, 2 күнді қайтар берімен. Майлы, лекін ақырғы сафар. Әгер үкі күнді қайтармасыз, менден
qo'rqing, yaxshilikka olib bormaydi keyin. Boshqa nazaringizga qarab o'tirmayman. Keyin xafalashib qolamiz, Durdona. Yo'q, opajon, va'da beraman. İki kun vaqt bering, iltimos. Söz beraman sizga. Bo'pti, mayli. Ko'raman. Men ketdim. Voy, ertalabdan nima taqir tuqur qilyapsan? Assalomu alaykum. Yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi emas. Nega? Tushunmadim. Nima bu? Yaxshi dam oldingizmi? Men senga savol berdim. Qo'ymamini, nima bu? Telefon, ha? G'ilaymasman, ko'rib turibman. Telefoningga kelgan narsa nima bu? Kimdan bu SMS? Senda nima ishi bor bu odammi? Och buni. Bilmadim. Dugonam Zarinani Instagrami men dedi. Menga Instagrami ulangan. Meni telefon. Bu menga qara. Nega aldayapsan? Nega to'ziryapsan? Yo sen nima? Zarina sekretarimsan? Ochma buni. Och dedim. Nega telefoningga parol qo'yding? Yo menda bekitadigan biror siring paydo bo'ldimi? Yo'q. Bo'pti, mana hozir. Och. Kim bu? Kim? Bilmayman. Nima ish bor senda? Dugonam meni Instagram profilimdan foydalangandi. Nima? Dugonaning o'zining telefoni yo'qmi? Yo men senga telefonni dugonalarning foydalanishidan berganmanmi? Aldamayapman, Umid aka. Zarinaning telefoni yaxshi ishlamayotgan ekan. Meni telefonimdan foydalangandi. Menga qara. Sen Zarinaning sekretarimisan? Uni SMS-larga javob berasan. Umid aka, menga ishonmaysizmi? Men sizga xiyonat qilmayman, menga ishoning. Durdon. Yana bir marta shu hol takrorlansa, to'g'rilaringga ketasan. $10,000 qarz berib tur. Ishlarimni joyiga qo'yib olay. Hali yangi boshlagan biznes planim bo'yicha boradigan bo'lsa, ko'rasa. 3 oyga qolmay qaytaraman. Aka, mana shu mashinani boru, o'rtog'im tiqishtirgan. Yarim pulini bersang bo'ldi deb. Har kuni so'raydi. 3 oydan beri hali bir tiyin bera olmayapman. Shuni sotib yuboraman desam, endi qaytara olmayapti. Yo, sotma. Mashina zo'r ekan. Sotma, buyursin. Pul topiladi. Mayli, o'ylama. Bir chorasini topaman. Akmal, yana bir gap bor. Qanaqa yetish bilmayapman, ukam. Nima bo'ldi, gapirsangiz-chi? Faqat pul emas-ku muammo. Nima bo'ldi? Qani edi, pul bo'lsa qani edi, pul emas-da. Kineying. Oxirgi payt umuman tanimayapman. Xuddi Durdondan alishtirib qo'yganga o'xshaydi. Telefondan boshini ko'tarmaydi. Yursa ham telefon, yotsa ham, ovqatlansa ham telefon, qato uyat bo'lsa ham aytaman, hojatxonaga ham telefon. Ya unchalik emasdir-ey? Bugun ertalab ham shu telefonini deb ozgina gap talashdik. Bunaqada uyda baraka ham ko'tariladi-yu. Juda ham jiddiy ekan-ku bo'lmasam. Shunaqa ro. Shunchalik o'ylaydigan narsami bu, aka? Oddiy telefon bo'lsa, olib qo'ying qo'lidan. Hozir hammada shunaqa. Kimdir nima bilandir band bo'lib turish kerak. Hamma telefonga bog'lanib qolgan bo'lsa. Gullar bilan. Oyi, oyi. Ustozimiz hamma she'rni o'rganib kelsin dedilar. Yordam bering. Hozir Sevinch. Bitta video. Oyjon, iltimos. Nima, men miyangga joylashtirib qo'yamanmi? O'qi, o'rganasan. Bor, narigi xonada o'tirib turgin, hozir chiqaman. Assalomu alaykum. Hammaga xayrli kun. Meni hurmatli obunachilarim. Assalomu alaykum.
Hammaga xayrli kun, hurmatli obunachilarim. Bugun sizlar bilan. Oyjon, qornim ochdi. Sevinch, atilib qilyapsanmi? Bitta istoriya olishga ham qo'ymaysan, ha? Bor, chiqib tur oshxonaga qara. Muzlatkichda u bu narsa bor, olib ye. Xo'p, kechirasiz, oyi. Hozir bitta video oling, shunda chiqaman yoningga. Uf, bitta istoriya olishga ham qo'ymaydi. Assalomu alaykum. Hammaga xayrli tong. Yaxshi dam olib turdingizmi? Mana meni turmush o'rtog'im. Assalomu alaykum. Adajonis, yaxshi dam oldingizmi? O'chir kamerani. Esing joydami? Nima? Bitta uyga bitta bloger yetadi. Nima, erimligingizni ham bilishmasinmi? Yo'q, ayolingiz ekanligimdan uyalasizmi? Menga qara. Men Davis emasman, tushundingmi? Ayolni ko'z-ko'z qilib qo'yadigan. Menga qara, boshqa qayta bunday video olganing ko'rmay, tushundingmi? Xo'p. Internet olamida siz nimani ham bilardingiz? Voy, sen hamma narsani bilasan, shu ikkalamizga ham yetadi, tushundingmi? Mavshi, bor ichkarini yig'ishtirib qo'y. Bor dedim. Alo. Ho, Akmal, nima gap, qalaysan? Yaxshi, rahmat. Nima masalada, tinchlikmi? Bo'ldi, bo'ldi, xo'p, bo'pti bo'lmasa, ishdan chiqqandan keyin ko'rishamiz, zarur emasmidi? Aytib turibman-u, bo'ynimgacha qarzga botganman deb. Sen bo'lsang yana xarajat deyapsan. Men hech narsa qizg'anmayman. Lekin pul bo'lmasa qayerda? Axir yoshlari ham katta bo'lib qoldi. Sovg'a salomga qiziqmaydilar. Endi baribir tug'ilgan kunlari. Bizdan nimadir kutadilar-da, aka. Nima qilsak bo'larkin? O'zaksiga olib bittasidan ozro pulimni qaytarib olgandim. O'shanga kecha keningga telefon deb 3 oydan beri miyam yedi. Chakaga o'cha qolsin deb telefon olib bergandim. Aksiga hamma pullarimni shunga ishlatib yubordim. Keningga telefon berdingizmi? Nima qipti? Nima yoqmayaptimi? Endi aytaman-da. Uyda zerikib qolyapti. Uning ustiga mana ishlarim uchrashmayotganiga ko'p uyda mojarolar chiqyapti. Shunga ozgina ko'ngli ko'tarilar, shu bilan chalib qolardi dedim-da. Bo'lsa, men ham beraman-ku. Otamdan qizg'anmayman-ku. Ha, shunaqami. Lekin dadam kutadilar-da kattaroq narsa. Uf. Akmal. Vaziyatimni ko'rib bilib turib, sen shunaqa qilsang beginadan nima kuting? Sharoiting yaxshi. Sen o'zing olaver ko'yningdagi narsani. Xolasang ikkalamiz birga topshiramiz, xolasang o'zing topshir. Nima xolaysan mendan? Atay qilayotganim yo'q-ku, yoki menga yoqyapti deb o'ylayapsan shunaqa yurish. Endi rosti kening 3 oydan beri qulom yami yeganiga shuni chakaga o'cha qolsin deb olib beruvdim. Endi bolalarga qaraydi, ular bilan ovora bo'ladi. Uyda kun bo'yi. Uni ustiga xuddi men ham ishim yurishmayotganiga katta o'g'lidek bo'lib qoldim. U ham chalg'ish kerak-ku bechara ham. Rossa odamni tug'ilgan kunlari ham esimdan chiqib qopti. Mana tashvish g'amlar bilan. Uff. Xullas. Akmal, boshni og'ritma. Ishlaring joyida. Topish tutishing zo'r. Mana bu mashinangni pulini bu safar sal kamroq bersang, chiroyli sovg'a olamiz. Ikkalamiz tabriklaymiz otamizni. Berganim yo'q dedim-ku 3 oydan beri. Haydab yuribman, qaytarib berib yubormayman-u. Sizdan so'rarmidim bo'lmasa. Bo'lmasa bunday qilamiz. Kenayimga indamang. Men ham xotinimga indamayman. Xo'sh, o'zim bu narsa olamanda, akam bilan birga oldik, deymanda berib yuboraman. Siz gapirmang bo'ldi. Akam bilan birga oldik dimi? Keni ishsa quloqmi yamaydi. Puliz yo'q, puliz yo'q, bunga puliz bor deb. Tushuntirib yuboring bo'ldi. Sharoitimni bilib turib shunaqa qilib yubordi deying bo'ldi. Bo'pti, xo'p. Bo'lmasa o'zing amalla, bilganingni qil. Sen aqllisan-ku.
Nega buni qilpaytda meni maslahat so'rayapsan? Boshqa payt maslahat so'ramaysan-ku? Yaxshimisiz? Kim bu? İsmingiz Durdona mı? Ha, Durdona. Sizni kimgadir juda o'xshatyapman. Rasmingizni jo'nata olasizmi? Tushunmadim. Qanaqa rasm? Mayli, hazillashdim. Siz bilan do'stlashmoqchiman. Meni yigitlardan do'stim bo'lishi mumkin emas. Men oilaliman. Oilali qizlarda do'st bo'lmaydimi? Menimcha bu noto'g'ri. Nimasi noto'g'ri? Do'stni noto'g'ri tarafi bo'ladimi? Yaxshi emas. Xohlamaysizmi? Meni oilam bor. Meni xafa qildingiz. Nega endi? Men mayli do'stona yozishib turamiz. Faqat ortiqcha bezovta qilmaysiz. Albatta, ismim Kamron. Meniki Durdona. Xursandman. Mayli do'stim. Vaqtingiz olmay. Ertaga yozishamiz. Mayli. Durdona opa, siz bilan ozgina gaplashgani keluvdim. Uyda to'g'risini aytsam, zerikib ketdim. Ha, yaxshi qipsiz. Men ham zerikib o'tirdim baribir. Yaxshi. Voy, ovsin, yangi telefon oldingizmi? Ha, o'rnida kim sovg'a qildilar? Bir ko'ring. O, buncha zo'r. Yana qimmatgina model ekan. Ha, nimasini aytasiz? Mazza qilib Telegram, Instagramlarga rasmlar qo'yyapsizmi?
Yo'g'e, men uncha yaxshi tushunmayman. Instagramni ham yaqinda ochgandim. Umid ekan bilmaydilar. Nima qipti, bilsa bilursinlar. Rasmlaringizni qo'ying. Ko'rganlar kuyib bo'lsin. Barber, dugonalaringiz, qarindoshlaringiz ko'radi-ku. Umid ekan xafa bo'lmasinlar deyman-de. Nega xafa bo'ladi? Bu arzimagan narsa-ku. Ruxsat olmaganman, Instagram ochib olganimni ham bilmaydilar. Barber, Instagram ochibsiz endi. Shuna qilsammikan, bir og'iz uchini chiqarib qo'ysam yaxshi bo'larmidi? To'g'ri, birovdan eshitgandan ko'ra yaxshiroqmi deyman-da. Rasm videolar, hammani ko'ryapman. Zo'r-zo'r rasm videolar qo'yib, Instagramni rivojlantiryapti. To'g'ri. Menda ko'rsiz, odamim ham yo'q hali. Ha, sekin-sekin bo'ladi. Yaxshi. Lekin zerikkanda telefon yaxshi ekan. Ovunib o'tiribman. Instagramda qizlarni ko'rib, magazinlarni, kiyim-kechaklar hamma shu yerda ekan. Yaxshi. To'g'risini aytsam, men bunaqa narsalardan zerikib ketdim. Menda esa yo'q, chunki men endi qiziqyapman. Chunki yangi ochdim. Bilmasdim. Eshitardim, tushunmayman. Hozir ham yaxshi tushunmayman. Bitta o'rtog'im o'rgatib turadi. Uni qil, buni qil deb. Yaxshi. Agar xohlasangiz, men sizga o'rgatishim mumkin. Yaxshi bo'lardi, siz yaxshi tushunasiz-ku. O'rgatsiz bo'lardi. Faqat oldin Umitakidan ruxsat so'rasangiz bo'lardi-da, ular bilan birorta muammo bo'lib o'rtada qolib ketmay. To'g'ri aytasiz. Sorry, o'zlardan avval. Keyin yirtamiz. Qorningiz ochmi? Mayli, nimadir yengil bo'lsa. Shirinlik gapiraman, mayli. Ketganimdan keyin berarding shirinlikni. Toba. Ha, Durdonaxon, rasmlar qalay chiqibdi, sizga yoqdimi? Qanaqa rasm, nimani aytyapsiz? Instagramga kirib ko'ring. Sen mendan qo'rq degandim-a? 2 kunda qaytarmasang qarzlaringni yomon bo'ladi degandim. Qalay bo'pti endi? Zamira opa, bu nima qilganingiz? Sizni nima haqqingiz bor? Tursun pul uchun meni sharmanda qilmoqchimisiz? Ha, nima qanday qo'lingiz bordi? Men senga o'xshab ko'ngli noziklardan emasman. Uni ustiga hech kim senga o'z rasmlaringni Instagramga yuklagin demagan. Sen joylabsan, men ozgina Photoshop qildim xolos. Samira opa, buni Umid akam ko'rsalar. Ha, Umid akangiz ko'rsa yomon bo'ladi. Shuning uchun oldinroq o'ylash kerak edi. Janobjon, o'chirib tashlang bu rasmlarni. Umid akam ko'rsalar nima bo'ladi bilasizmi? Bugun kech payt kelsalar, ishdan kelsalar pul so'rab beraman. Opajon, iltimos oilamni buzmang. Bekorlar. Bolam bor bilasiz. Oldin qarzni qaytar, keyin o'chirishni o'ylab ko'raman. Zamira opa, Umid akam kech payt ishdan keladilar. Qanday qilib ungacha so'rayman? Kelsalar so'rab beraman. Men seni ogohlantirdim necha marotaba. Ko'p aldading. Qancha sarson qilding meni. Endi yana uyalmay mendan vaqt so'rayapsanmi? Hech ham, oldin pullarni qaytar, keyin o'zim. Zamira opajon, sizni ham bolalaringiz bor-ku. Qizim bor axir. Shu bolajonni o'ylang. Aytgancha, meni shuncha sarson qilgani uchun, ko'p kuttirgani uchun qarz 2 baravar bo'ldi, bilib qo'y. Nima? Qanaqasiga? Shunaqasiga. Bu sutxo'rlik emasmi, opa? O'zi sharoitimi bilasiz-ku? Hozir Umid akam ishlari yaxshi emas, bilasiz-ku? Farqi yo'q. Sutxo'rlikmi? Telefon olishga sharoiting bo'ladi. Qarz so'rab kelsang, sharoiting yo'q, pul yo'q. Mayli. Yaxshi. Opa, joy iltimos o'chirib yuboring rasmlarni. Zamira opa. Uff, nima qilaman endi?
Qana qilib o'chiraman bu rasmlarni? Uf! Jinursin! Umid akamga nima deyman? Ko'tarsiz-chi? Alo, Azizaxon, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, yaxshi. Nima gap? Sizdan bitta muhim narsani so'ramoqchi edim. Nima ekan, so'rang. Instagramni tushunasiz, to'g'rimi? Ha, ha, tushunaman. Nima qilibdi shunga? Men haligi 2-3 ta rasm joylagandim. Xo'sh. Shuni kimlardir bilmayman, Photoshop qilib tarqatib yuborishibdi. Men qanaqa qilib o'chirsam bo'ladi? Buni bilasizmi? Aa, u rasmlarni aytyapsizmi? Men ham ko'rdim. Yo'q, siz ham ko'rdingizmi? Azizaxon, iltimos yordam bering. Voy, nega sizga endi yordam berishim kerak ekan? Kechimda. Nima? Boshqa qiladigan ishim yo'qmi? Battar bo'ling. Azizaxon, bu nima deganingiz? Bu deganim o'sha rasm eris ko'rguncha internetda turadi degani. Sizga yordam beradigan ahmoq yo'q. Siz hammamiz sharmanda qildingiz. Eris ko'rsin qanaqa ayol ekaningizni. Azizaxon, men hech narsa qilmadim, chin so'zim. Bilib turibsiz-ku Photoshopligini. Xo'p, Photoshop ekan. Ha, erisga ham shunday deb qo'ya qoling. Nima qipti? Bo'pti. Alo, Azizaxon. Alo. Uf. Endi nima qilaman? Uf. Oye, sizga kelganingizdan beri tushuntiryapman axir. Tushuntirma menga, qizim. Oye, biror narsa qilaylik. Nima qilamiz? Ahmoq. Erli ayolam Instagramga narsa joylashtiradimi? Oyi, men joylamadim. Jo'natishga jo'natibsan, o'chirib tashlamaysanmi? Oyi, men jo'natmadim bu narsani. Buni Photoshop qilishgan. Oyjon, bir narsa qilib bering, men taraf qilganim yo'q. Qilgan ishingni o'rgildim. Ataylab qilgandirsan balki. Buni nima farqi bor? Meni o'ldiradilar. Xabar bir qilding-ku, ering biladimi shuni? Bilib qolsa nima bo'ladi? O'zing pishirgan osh o'zingga endi. Kinoya? Oyi. Kinoya. Labi Elyorbi. Ha? Bu nima qilganingiz? Voy. Oilamiz shoniga tog' tushiribsiz-ku. Voy. Hamma yoni sharmanda qipsiz. Shunchalikka ham borasizmi? Yo'q. Elyorjon, men hammasini tushuntirib beraman hozir. Iltimos, meni eshiting. Hammasi siz o'ylagandek emas. Nima men o'ylagandek emas? Oy, o'lay. Men hech narsani o'ylaganim yo'q. Men ko'rdim. Voy. Hammasini ko'rdim. Akamni qanday ko'zingiz qiydi? Jon, meni eshiting. Voy, voy. Endi nima qilamiz? Kelyor jon, meni noto'g'ri tushunyapsiz. Faqat akangiz bilmasin, iltimos. Sharmanda. Jon, Kelyor jon. Oling qo'lingizni. Nimani bilmasligim kerak? Voy. Voy. Assalomu alaykum. Voy, Kelchan. Yaxshimisiz? Kelibsiz. Keling, keling. Ha. Voy, men ketyotdim o'zi. O'tirsiz bo'lardi, tinchlikmi? Yo, ishim bor edi. Ha, mayli, men ketdim. Mayli. Mayli, sog' bo'linglar. Sog' bo'ling. Tinchlikmi? Yana nimani boshladilaring? Nima bo'ldi? Nega ona unaqa shoshib chiqib ketib qoldilar? Nimani bilmasligim kerak, Elyor? Tinchlikmi? Yana nimani yashiryapsizlar? Umid aka, siz... Tinchlikmi? Nima? Nima qildi? Nima do'dirayapsiz? Sizga men hammasini tushuntirib beraman, Umid aka. Nimani tushuntirib berasan? Elyor, nima bo'lyapti? Tinchlikmi? Ayting, Kenoya. Mana aka, o'zingiz ko'ring. Kenoyim bilan o'zingiz gaplashib olarsiz, aka. Durdon? Nima bu?
sizga qavasini tushuntirib beraman. Buni Photoshop qilishgan. Nimani tushuntirib berasan? Xabarim yo'q edi bundan. Nimani tushuntirib berasan? Nimani? Yo'qol. Yo'qol uyimdan. Uyimni harom qilma. Qo'yibdi. Yo'qol. Qo'yboring. Yo'qol deyapman. Umid aka. Umid aka meni eshiting. Kim menga ishoradi? Umid aka. Umid aka oching. Umid aka, ochim, men qilganim yo'q. Nega? Qulog'im nima? Xudo. Photoshop ku. Dede, yuklayapsizmi? Yo'q, Sevinch. Bitta kino ko'rgandim. Shu kinoni aktyorga o'xshab rol o'ynamoqchi bo'ldim. Shu narsa bo'lmayapti, jonim bolam. Oyim qanila? Oying ketdi. Bu yinikiga. Oyini ozgina mazasi yo'q, xo'pmi bolam? Shuning uchun oyim birpas bu yim bilan yashab turadi. Biz ikkalamiz yashaymiz, xo'pmi? Xo'pmi, jonim bolam. Asal bolam. Zamiraxon, eshitdingizmi? Umidjon ayolini haydab yuboribdi. Ha, yo'q. Ha, shunaqa bo'pti. Qaytib kelmaginda butunlayga ketqazib yuboribdi. Nega unday qildi, bilmayman. Durdonaxon yaxshi edi. Ha, endi odam molasi ichida bo'larkanda. Bunaqa xabar eshitganimda men ham haydab yuborardim kelinimni. Qanaqa xabar? Nimani aytyapsiz? Durdonani behayo uyatsiz rasmlari tarqalib ketgan. Eshitmadingizmi siz? Eri ham shuni ko'rib haydab yuborgan. Siz qayerdan bilasiz Durdona unaqa ayol emasdi? Ha, o'zi bunaqa emasdi. Nimayam derdik? Hamma ayb o'zida. Siz nimaga shama qilyapsiz? Yoki sizni ham qo'lingiz bormi? Ozroq shunday desa ham bo'ladi. Nima hali? O'sha tursin pul uchun oilani buzib yubordingizmi? Ha, nima qipti? Nima qipman? Ajab qipman. Xo'p, qipman. Kerak bo'lsa yana qilardim. O'zi aybdor hammasiga. Insofingiz bormi o'zi? Sizni ham farzandlaringiz bor. Bir kelinni nomini bulg'ab nima keragi bor edi? Aql o'rgatmasangiz-chi, qo'shni? Qo'yingi. Sizni bunaqa ayol deb o'ylamagandim. Alloh insof bersin. Boringi. Xayfsizday ayolga. O'zingiz ayol bo'lib turib, yosh bolaga shuni ravo ko'rdingiz.
ketdim. Oyi, endi Umid akam hech qachon kechirmaydilar. Ha, hali hammasini bilganda o'zi qaytib keladi, ko'rasan. Baribir o'zim aytishim kerak edi. Bekor yashirdim ulardan. Ovora bo'lganing qolardi, baribir u seni tushunmaydi hayotda. Yo'q, oyijon, ular meni tushunadilar. Umid akamni bilaman. Faqat kecha jahl ustida gapirib yubordilar. Meni eshitmadilar ham. Ko'rdingmi? Baribir o'zidan so'rashing kerak edi-da. Balki o'rinlarda men bo'lganimda men ham shunday deb o'ylardim. Mayli, qo'yor qizim, o'tib ketadi, hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin oyi, qachon? Qachongacha? Hamma ayb o'zimda bo'lsa. Ular menga shunchaki telefon sovg'a qilgandilar. Men esa ahmoq gerchilik qilib, bu sovg'ani badalini og'ir to'latdim. Juda ham uyalib ketyapman. Bo'ldi qizim, o'ylama, hammasi yaxshi bo'ladi. Yarashib ketasan hali. Qaniydi, kelib nima bo'ldi deb so'rasalar u, hammasini tushuntirib bersam. Zamira opani qilgan ishlarni aytib bersa edim. Oyi, bilasizmi, ularni kechirishlari muhim emas. Shunchaki ishchilarni u narsa tuhmatligini bilishlarini xohlayman. Nenday bo'lishini xohlamayman. Hozir ishonchidan chiqib qolgandek his qilyapman o'zimni. Internetdan deb, quruq tuhmatni deb, oilam buzilib ketishini umuman xohlamayman. Oyi, Umid akamni ishonchlarini oqlay olmadim. Meni hech kimdan kam bo'lmasin deb, menga telefon sovg'a qilgandilar. Mayli oyi, men kiyimlarimni yig'ishtiray. Yur qizim, men ham senga yordam berib yuboraman. Yaxshimisiz, yaxshi. Rahmat, yaxshiman. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi, rahmat. Mahallamiz tinchib qoldi-ya. Nimasini aytasiz? Hamma o'zi bilan o'zi ovora. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Zamira degan ayol kim? Mabodo tanimaysizlarmi? Men bo'laman. Qizim sizdan qarz olgan ekan-a? Nega unaqa qildingiz? Ha, olgan. Qarz olgan mendan deganim yo'q. O'zi xohladi, o'zi so'radi. Unga hech kim eringdan yashir bularni degani yo'q. Aytsin edi eriga. Menga nima endi? U hali yosh. Ha, biror narsaga ko'ngli ketgan bo'lsa, olgandirdi sizdan qarsin. Sizni ham qizingiz bordir. Meni oilam bilan sizni ishingiz bo'lmasin. Meni qizlarim yashirib birorta ish qilmaydi. Qilishsa ham o'zlari eplashadi. Hech kim aldab sarson qilib yurishmaydi. Opa, sizga yaxshi gap bilan tushuntirib bo'lmayapti. Qo'limga pul tushishi bilan sizga qaytaraman. Qarang-a, hali qo'lingizga qancha pul tushishini ham bilmayapsiz-u. Yaxshisi, men o'zim qaytarishga yordamlashib yuboraman. Qilgan ishlarimdan keyin qaysi oyog'ingiz bilan yugurib kelganingizni bilmay qolasiz. Voy, sen menga hali tahdid qilyapsanmi? Sen sirama meni. Qizimdan uzoqroq yur, tushundingmi? Yaxshilikcha aytyapman senga. O'zim kelib hammasini to'layman deyapman.
Agar bordi yana bir marta qizim oilasini buzsang, o'zingdan ko'rgin. Eshitdingmi? Bor bilganingni qil. Bore. Odam bo'lmaykit. Quda, siz oldingizga uzr so'ragani keldim. Qilgan ishlarim uchun afsusdaman. Gapirgan gaplarim uchun sizdan uzr so'rayman. Men ham xatolarimni tushundim. Qizim ham tushundi. Pushaymon bo'lib uyda o'tiribdi uyam. Bir qo'shningizdan pul olgan ekan. O'sha pulni vaqtida qaytarmagani uchun mana senga deb Instagramga rasmlarini chiqarib yuboribdi. Menga o'zi qizim yig'lab aytib berdi. Tushunasiz-u, to'g'ri uyam yoshda qiziqib pul olgan. Vaqtida bera olmagan. O'g'lingiz ham ishi yaxshi bo'lmagan ekan. Endi kechiring, quda. Juda ham afsusdamiz. Endi siz ham quda, gapingizni o'ylab gapiringda oldindan. Tagiga yetib. Bilib bilmasdan gapiravermang. Biz kattalar urushib tursak, yoshlar nima qiladi? Ha, haqsiz. Yoshlarga yo'l-yo'riq ko'rsatishimiz kerak. Mana qanchadan qancha yosh oilalar shu internet orqali buzilib ketyapti. To'g'ri aytasiz. Shu o'zi kerakmidi kelinga? Gapirsam xafa bo'ladi, ensas qotadi. Hali yoshda. Ha, endi bizdan ayb o'tdi quda. Kechiring endi. Har ishni bir yaxshiligi bo'ladi-ku. Agar kechira olsangiz, kechiring. Ha, mayli. Ayblarni tan olgan bo'lsa mayli. Buyog'iga insof bersin de. Mayli, men ham Umidjon bilan gaplashib ko'raman. Yoshlarni o'zlari kelishib gaplashib olishsin. Shunaqa qiling quda. Ish qilib baxtli bo'lishsin bolalarimiz quda. Sizdan uzr so'rayman. Oralarda bitta qizi ham bor. Yetim bo'lmasin deyman-da. Sizdan bitta iltimosim, Umidjon bilan yaxshilab gaplashib ko'ring. Juda qizim pushaymon. Uyda yig'lab o'tiribdi, ming afsusda. Umidjonni ham tushunaman. Iltimos sizdan quda. Mendan o'tgan bo'lsa uzr so'rayman. Bilib bilmay siz ham ko'nglingizni og'ritib qo'ydim. Kuyovimdan Umidjondan ham kechirim so'rayman. Bilaman, qizim yuzini yerga qaratdi. Lekin tushuntirsa tushunadigan yigitku o'g'lingiz. To'g'rimi quda? Quda, iltimos gaplashing. Mayli, men gaplashib ko'ray. Mayli. O'zim keyin sizga xabar beraman. Mayli. Mayli, biznikiga ham boringlar. Uzr, men ham bora qolay.